xolaqaga hamda xolima degan xonadonlarida katta shodiyona. Ushbu quvonchli onlarni tasvirga olish maqsadida xolaqaga shosha-pisha arzon studiyalardan biriga murojaat qildi. Xolima degan esa o'z kasbi ustalari Ruxsor Production studiyasining professional operatorlarini chorladi. Shodiyonadan so'ng akalarimiz oila a'zolar qurshovida to'y disklarini tomosha qilishga hozirlandi-yu, lekin ming afsuslar bo'lsinki, xolaqaning kayfiyati tushib ketdi. Voy dadasi, yana nima bo'ldi? Sababi u murojaat qilgan studiya tasvirlarni marromiga yetkaza olmagan edi. Aytuvdim-a, sizga Ruxsor Productionni chaqirish kerak edi. Xolima tekaning oila a'zolari esa qalbi to'la quvonch va ko'zlari to'la mehr ila to'y marosimlar tasvirlangan videolarni mazza qilib tomosha qildi. Baxtli onlarimiz go'zal tasvirlarda muhrlansin. Ruxsor Production video studiyasi biz uchun sifat birinchi o'rinda. Bizga qo'ng'iroq qiling 97 kodi bilan 210 77 00.